hukumat qarori bilan Xorazm innovatsion texnoparki tashkil etildi. Uning asosiy vazifalari va faoliyat yo'nalishlari ham belgilandi. Texnoparkning rezidenti maqomi Xorazm viloyati hokimligining qaroriga asosan xo'jalik subyektlariga tanlov asosida 10 yil muddatga beriladi va ular keyinchalik texnopark direksiyasi tomonidan ro'yxatga olinadi. Shuningdek, qaror bilan Urganch sanoat kollejining bino va inshootlari Urganch davlat universitetiga berilib, keyinchalik bu yerda texnopark direksiyasini joylashtirish belgilandi.